Bismillahirrohmanirrohim deb vitaminga boy bo'lgan borshimni ham boshlab oldim. Birinchi bo'lib yog'ga qo'shimimizni qovurib oldim har taraflarini qilib va undan keyin qizil piyozimizni qovurishni boshladim. Ketidan sabzini yaxshilab qovurib olib va kartoshkani qovurib olganimizdan keyin chesnok, tomat hammasini aralashtirib qovurib olib, seleridan solib chiqdim. Ketidan pomidor, cho'rkadan chiqarilgan sok и tabga ko'ra priprava soldim. Hammasini aralashtirib olganimdan keyin qovurilgan go'shtimni solib va ustiga suv soldim. 20 qaynatib qo'yganimdan keyin karamlarimni solib chiqdim. Karamlarimni solganimdan keyin yarim soat qaynatib, ketidan kelgan yog'da отдельно skоворodkada chesnokni qovurib oldim. Chesnok qovurganimdan keyin ketidan cho'rkadan chiqarilgan lablagilarimni soldim. Ularni hammasini qovurib aralashtirib olib, ketidan zelen solib aralashtirib tabga ko'ra pripravalarimni solib chiqdim. Hammasini solganimdan keyin ozgina suv solib dimlab qo'ydim. Yarim soatga dimlab bo'lganimdan keyin lovlaklarim yumshoq bo'lib pishgandan keyin tayyor bulyonimga hammasini solib aralashtirib va qarabsizki, borshim ham tayyor bo'ldi. Ko'rganingiz uchun rahmat. Allohim har bir uyga baraka, mehr va shifo bersin.